Assalamu alaikum hurmatli YouTube ko'ruvchilar. Assalomu alaykum Qadamjoy Жаңылыктар YouTube kanalining kattaluvchilari. Bugun yozning alg'achqi kunlari. Bugun elimizde bayram. Baringizlarni bugungi Qirg'iz Respublikasining Jelek kuni bilan, tug'imizning qabul olingan kuni bilan chin yurakdan qutlaqlayman. Men hozir emleni boshlayin deb turaman. O'shal Qadamjoy rayonining bir-birida ellerden şunu suramcılığı ötküzeyin de otam. Qanchalik bilishadi. Bugungi bayramda bilishadi, jo'q bo'lishini bilayin de otam. Asos suramcılab başladim men. Alaykum oldar, biraz turib turinglar. Bugun qanday bayram bilasizmi? Bugun qanday bayram? Bilmaysizmi? Maktabda o'qiysanmi? Ha, o'qiyman. Maktabda o'qiysan. Qancha klass? 9. Bugun Jelek kuni, shuni bilasizmi? Ha, istedim. Estadingmi? Yaxshi, rahmat. Mayli. Assalomu alaykum, yaxshisiz? Qandaysiz? Ishlayapsizmi? Keng bugun bitta savolga javob berib qo'yaman. Shunday bir insonlar videoga tushganni ko'nbayotgan. Ma'qul, har kim o'z ixtiyori. Yaxshi ustaringiz aka, tinch o'tirasizlarmi? Bugun bayram ekan, qanday bayram ekan bilasizlarmi? Bugün caz bayramı, ondan ki 5. Mart Kalpak bayramı. Bugün 3. Mart. En bu bayramda var da den soluk kalayım, işlerini iyi kalayım. Birinciden var den soğuk olsun, den soğuk olsa var da canlı olur. Gelecekten 8. Mart bayramı var, men ayaldar singilerim. Oşanda da Novruz bayramı var, menen barыңarga kutluklayım, çın den soluk bolsun. Bugün Qirg'iz Respublikasining Jelek kuni ekan. İyi. Estedingiz. O istedim. Ben bayağı Kalpak bayramı ölüp. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Yaxshimisiz? Bugun Qirg'iz elida bayram ekan, bilasizmi qaysi bayram? Qaysi bayram? Qalpoq bayram da. Qalpoq bayramiga sal ertaroq o'xshaydi. Bugun 3-chisla. Yo, ertaroq bu. Onusini bilmaydik. 5 Mart Qirg'iz elining Qalpoq bayrami. Bugun 3 Mart. Ha, bugün bu Cuma gününü aytasizmi? Cuma. Bugun Cuma o'yik kun, musulmonlar bayrami. Biroq siz esingizdan chiqib qoldi o'xshaydi. Ya Cuma'lık mı? Yo'q, bugun 3-chisla. Bilmeydik hem de sonra. Cuma bayramı. Qalpoq bayramı Sizlar bilasiz. Bugün Qalpoq bayramı. 5 Mart Qalpoq bayrami. Bugün 3. Cuma bayramı bugün desem yok dedi. Bunday bugun Qirg'iz Respublikasining Jelegining qabul olingan kuni ekan. Rahmat. Endi esdan chiqib qoladi. Rahmat. Endi bilib oldik-da. Yaxshi. Bugun qaysi bayram bilasizlar? Bugun qaysi bayram ekan? 3 Mart. Qaysi bayram? Bayram. Esingizdan chiqib qoldi o'xshaydi. Kechirasiz, esingizdan chiqib qoldi o'xshaydi. Bugun Qirg'iz Respublikasining Jelek kuni ekan. Tug'di qabul qilgan. Esladingiz. Assalomu alaykumlar. Ola kechirasiz, bugun Qirg'iz elida bayram ekan. Qaysi bayram ekan bilasizmi? Yo'q, bilmaydik ham bundan so'ng. Tuğuz bayramı. Allah razı olsun. Öte sonuna. Ara 5. Mart'ta Kalpak bayramı buladı. Bugün tuğ kabul alınan günü. Tuğ kavurlarına günü. Kırgızistan tuğu büyük yer verip duruyorsun. Rahmat, selamat olun. Nake, elder ko'p biladi ekan. Arvangizlar, sizlarga bitta so'rov berayin. Yaxshimisizlar? Alaykum assalom. Bugun elimizda bayram ekan, bilasizlarmi? Biliriz. Qaysi bayram? Qaysi bayram? 8. Mart. 8 Martga ancha kun bor. Bugun 3 Mart. Jo'liq bayramı. Jo'liq bayrami o'tib ketdi o'xshaydi. Enelarning bayrami, Jo'liq bayrami o'tib ketdi. 5 Mart Qalpoq bayrami. Bugun Bugün Kalpak bayramı to'g'ri aytasiz. Bugun 3 Mart.
Esingizden çıkıp kaldı okşaydı. Bugün Kırgız Respublikasının tuğusu kabul alıngan gün eken. Jelek günümüz. Eller kutu tapayım. Jelek günümüz. Eli jurt tinç bolsun, bardygy zaman bulaylı. İlahimde hiç kaçan jemendik görüşmesin. Bardyk yerlerde manda jemen işler bolup atat bizge kebesin. Eli jurt tinç aman bolsun, jakşylyk kalaýyn büt elge. Jelek günü men kutuktay. Jelek günü meni kutlaýbys. Rahmat sizge. Mayli. Tamam. Şintip ellerdi aralap sıramcılığı kılıp koyaylı. Kızlar jakşysыңар? Sizlerge süre biren jogap bergile. Bugün kanday bayram? Bugün kanday bayram? Kalpak bayram. Kalpak bayram. 5 Mart Kalpak bayramı. Bugün 3 Mart. Bilgilesi? Bilmeyim. Sizler keçe sabakta öttüңөр da bunu. Ötken yok. Bugün Kırgız Respublikasının tuğusu kabul alıngan gün. Aa, Bildin mi? Esledin mi? Ha? Keçe sabak ötkansın da. buğa. Esine çıkıp. Esten çıkıp kalatken köy. Sizler jattap aldыңар endi. Şopurlarga sıra bereylik. Assalamu aleykum. Qanday aka? Jo, bugün jakşı bayram eken, qaysı bayram eken bilesizmi? Cuma günü inşallah. Voy, barakallah. Cuma jakşı bayram, biroq mamlakatlik bayram bar eken. Qaysı kun eken bilesizmi? Aha. Jakşı. Mamlakatlik işçilerge sıra bereylik. Assalamu aleykum der. Ya bugün qaysı bayram? Jogap berip koyun. Cuma bayram. Cuma bayram dağı. Mamlakatlik bayram. Yok, dağı bir. Ya oğlum, cumhurda bize tost oldu. Boldu, mayli. Siz bilesizmi? Bugün qaysı bayram eken? Ya, assalomu alaykum. Bishkekdan kelgan baykaga javob beraylik. Assalomu alaykum. Bugün qaysı bayram bilesizmi? Avalan birinchi ko'rishuvlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshi? Tinchmisiz? Adman aka, kelishingiz bilan Bishkekdan kelib, jaket o'tasizmi? Voy, juda ham yaxshi. Men suramchilar o'tkazib yuraman o'zim kanalimda Qadamjoy jangliqlari. Bugun qaysi bayram desam, Juma bayram deyishdi. Bu yaxshilar. Biroq 3 Mart mamlakatlik bayram ekan-da. Qaysi bayram ekan? Mamlakatlik bayram ekan. Yo'q, o'shaning Masalan? Kırgız Respublikasının tuğusu kabul alıngan gün ekan. Qara. Nakay bilayn napsiga keldik. Assalomu alaykum. Bugun Kırgız Respublikasida bayram ekan. Qaysi bayram ekan bilasizmi? Jelek bayram. O, nakay, rahmat sizga. Birinchi so'rovga javob berdi. Salomat bo'ling. Qolganlar bilib qoldi. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Bir so'rovga javob bering. Bugun Kırgız elida bayram ekan. Qaysi bayram? Javob bering. So'rovga javob berasiz? Bugun qaysi bayram ekan bilasizmi? Bugun Cuma bayram. Cuma bayrami, Juma qutlug' bo'lsin. Biroq mamlakatlik bayramlarda qaysi ekan bilasizmi? 3-fevral. Boltar bayrami. Kırgız Respublikasının tuğusu qabul qilingan. Endi bilib oldim. Yaxshi. Assalomu alaykum. Bugun Kırgız Respublikasida bayram ekan bilasizmi? Bilamiz. Qaysi bayram? Jelek kuni. Voy, ana, o'ta sog'in yaxshi. Ko'raga aytsam bilmay qolyapti-da, o'shani bilay yo'q deb so'rab javob. Sag'al rahmat jon, o'ta yaxshi bilaman. Salomat bo'ling. Qizlar so'rovga javob berasizlarmi? Bugun qanday bayram? Bugun qanday? Voy, juda turadi. Javob ayting. Tuğum bayramı da. Jelek bayrami. Jelek O'ta bayramı. yaxshi, o'ta sog'in. Rahmat sizga. Bugun qanday bayram? Qirg'izistonda qanday bayram bugun?
Assalomu alaykum. Bugun Qirg'izistonda bayram. Bugungi 3-mart. Qirg'iziston to'rtlusi qoladi. Alloh razı bo'lsin. Erta savol javob berdingiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Bugun Qirg'izistonda bayram. Qaysi bayram? Bilmaymi? Jelek bayrami. Vallahi kim aytdi? Barakallah. Shuhratjon, assalomu alaykum. Nasıllar yaxshimi? Boshqadan ayting. Qirg'izistonda? Qirg'izistonda bugun jelek bayrami. Allah razı olsun. Etasan yaxshi javob berdingiz. Rahmat. Qirg'izistonda bugun Qirg'iz tuğusi jelek qabul olingan kun ekan. Endi bilib oldingizlar. Yaxshimisiz? Bugun Qirg'izistonda bayram, qaysi bayram ekan bilasizmi? Qalpoq bayrami 2 kun qoldi. Bugun 3-mart, 5-mart qalpoq bayrami. Bugun qaysida? Qirg'iz Respublikasida tuv bayrami ekan bugun. Ha, tuv bayrami. Ha, jelek o'z qabul olingan kun ekan. Ha, yaxshi. Ya qandaysizlar? Yasal yaxshi o'tirasiz. Haraka bugun Qirg'izistonda bayram ekan. Qaysi bayram? Bugun juma bayram. Ha, jumangiz qabul bo'lsin. Biroq mamlakatlik bayram bor ekanda bugun 3-mart. Bilmaydigan. Qirg'iz Respublikasining tuğusi qabul olingan. Ha. Oqa nima kuni bu? Jelek kuni. Bo'ldi. Yaxshi. Rahmat. Assalomu alaykum. Bolalar qandaysizlar? Ishlar yaxshimi? Bugun Qirg'izistonda bayram ekan. Qaysi bayram? Qaysi bayram? Juma bayrami. Jalpa juma bayram, juma namozi o'qib keldik. Yaxshi. Biroq mamlakatlik bayram bor ekanda 3-mart. Qaysi bayram? Qirg'iz Respublikasi tuğusi qabul olingan kun ekan. Tuv bayrami. Tuv bayrami. Maktab bitgandan beri esdan chiqib qolib. Mana ishingizga egilik. Ishingizlarga egilik. Na shunday tug'anlar. Ellardan suramjilov olib yuramiz. Assalomu alaykum. Bugun qanday bayram Qirg'izistonda? Assalomu alaykum. Maktabga bordingmi? Bugun qanday bayram ekan maktabda? Bugun? 3-mart. Bugun nima? Yer nima? Короче. Yer. Flagdan kuni, ha? Evet, yaxshi. Savobat qilsinglar bugun. Ha, yaxshi, mayli. Mana shunday hurmatli ko'ruvchilar, ko'pchilik insonlar taq javob bersa, bilmayman deb javob bersa, ko'pchiligi o'ta yaxshi javob berishdi. Bugungi soat 3 ga qaragan vaqtdagi rublning kursi 1.153 ekan. Sotib oluv 1.19, sotuv продаж ekan. Shunday. Bu Baytishim banki bo'ldi. Hurmatli ko'ruvchilar, shintib suramjilov so'ngina chiqdi. Bilganlarga, taq javob berganlarga cho'ng rahmat. Bilmaganlar bizni ellerin yordam bilan bilib olishdi. Baringizlarga den sog'lik, ishingizlarga iyilik.